ellikqala tumanida bir yuz oltmish ikkita holatda 10, o'n butun yuzdan olti gektar yer maydonidan fuqarolar va yuridik shaxslar noqonuniy tarzda foydalanib kelayotganligi aniqlandi bu haqda qoraqalpog'iston respublikasi kadastr boshqarmasi ma'lum qildi kadastr agentligi qoraqalpog'iston respublikasi ellikqala tumani bo'limi tomonidan elliqqala tumanida o'zboshimchalik bilan yer maydonlarini egallab olish holatlari aniqlanib bir yuz oltmish ikki holatda choralar ko'rilgan hozirgi kunda ellikqala tuman bo'limi tomonidan oltmish beshta holatda fuqarolar ishlari bo'yicha sudlarga davo arizalar kiritilib oltmish ikki holatda o'zboshimchalik bilan egallangan yerlar bartaraf qilingan ikki ming yigirma uchinchi yil noyabr oyi holatiga kadastr agentligi qoraqalpog'iston respublikasi ellikqala tumani bo'limi tomonidan yer maydonlarini noqonuniy egallab olish va noqonuniy qurilishlarni oldini olish bo'yicha olib borilgan monitoring natijalariga ko'ra uy joy qurish uchun yetmish to'rtta holatda besh butun yuzdan o'ttiz bir gektar noturar joy qurish uchun oltmish uchta holatda noturar joy qurish uchun oltmish uchta holatda bir butun yuzda uch gektar dala tomorqa va boshqa maqsadlar uchun yigirma beshta holatda uch butun yuzda yetmish ikki gektar yer maydonidan noqonuniy foydalanayotganligi aniqlandi shundan qonunbuzarlik bir yuz ellik yetti holatda jismoniy shaxslar besh holatda esa yuridik shaxslar tomonidan sodir qilingan hozirda bu bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib qonun buzilish holatlarini bartaraf etish yuzasidan tegishli tashkilot va idoralarga ma'lumot kiritilgan 65 holat bo'yicha sudga davo arizalari kiritilgan shundan 32 holat qanoatlantirilgan 62 holatda qonun buzilish ixtiyoriy ravishda fuqarolar tomonidan bartaraf qilingan elliqqala tumani hokimining 28 noyabr 2016 yilgi 879 yuz yetmish sonli qarori hamda 31 birinchi oktyabr kungi 2018 ming yil qabul qilingan 963 yuz 10 sonli qarorlari asosida fuqarolarga turar joy qurish uchun yer uchastkalari ajratilgan ushbu qarorlarning asl nusxalari tuman hokimligida saqlanmaganligi sababli fuqarolarning qo'llarida bo'lsa shu qaror asosida qurilish ishlarini ishlamasdan turishni iltimos qilib so'rab qolamiz ta'kidlash lozimki yer strategik jihatdan eng muhim tabiiy resurs shuning uchun yer maydonlaridan maqsadli va samarali foydalanishda qonuniylikni ta'minlash davlatning ustuvor vazifalaridan biri qonunchilikda yer maydonlarini o'zboshimchalik bilan egallash unda xo'jasizlarcha foydalanish va yer hisobini yuritishdagi huquqbuzarliklar uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan